Mana bu videoni bir ko'ringlar. Bu videoni sizni yig'latish uchun qilmadik. Agar ko'zingizga bir tomchi yosh kelgan bo'lsa, videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Alo. Alo, assalomu alaykum, hocam. Hop, alaykum assalom, aka. Hocam. Hop. Gapir, boka, eshityapman. Ha, sizni yaxshi ko'raman. Voy, asalim, mana seni yaxshi ko'raman. Nima bo'lyapti? Man sizni yaxshi ko'raman. Manam seni yaxshi ko'raman, yig'lamang, asal qizim. Ha. Man bitta qilaman-ku. Hop, xayr. Alo, oyi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, nima bo'ldi? Sizni yaxshi ko'raman. Nima bo'lyapti? Katta bo'lganimda sizni hajlarga, umralarga olib boraman. Voy, jonim bolam, rahmat, asalim. Nimaga yig'layapsan, bolam? Shuni o'zi. Urushdingmi kim bilan yana? Yo'q. Yaxshi ko'rganimga. Voy bolam, mani yuragimni siqma. Hech kim bilan urushmadingmi? Yo'q. Man ham seni hammadan ko'p yaxshi ko'raman, xo'pmi? Nima bo'ldi? Nima? Yig'layapsan? Biz sizni yig'latish maqsadida video qilmadik, balki bizni loyihamiz orqali yaqinlaringizga tabriklaringizni bemalol yuborishingiz to'g'risida video tayyorladik.